Ronaldu va Messi'ni Yevropa Chempionlar Ligasini erta tark etishiga Xayrulla Hamidovdan munosabat. Doimgidek bu yilgi Yevropa Chempionlar Ligasi bahslari ham o'ziga xos natijalarga boy bo'lmoqda. Bu safar Yevropa Chempionlar Ligasini nimchorak finalda yo'q ikki futbol qirollari Ronaldu va Messi tark etishga majbur bo'lishdi. Taniqli jurnalist Xayrulla Hamidov esa doimgidek ushbu holatga o'z Telegram sahifasida ajoyib munosabat bildirdi. Ketdik jo'ra. Yoshlarga beraylik maydonni. Assalomu alaykum. Men Ramazon Temirqul jangi bo'yicha jahon chempioniman. Mendan ko'pchilik so'rashadi. Qanaqa qilib bunaqa formaga kirish mumkin? Sof savdo internet magazinida 100% garantiyali sport tovarlari, protein, gainer, esa aminokislota. Masalan, charchaganingizda vaselina qayta formani tiklash uchun Al-Hadi qora sedana kapsulalarini xarid qilishingiz mumkin. Semirmoqchi, ozmoqchi yoki soch soqol chiqarishni xohlagan akalarimizga Minoxidilni tez chiqaradigan apparati bilan olishingizni tavsiya qilaman. Biror bir mahsulotni xarid qilsalaring, u mahsulot sizlarga foyda bermasa, Sof savdo internet magazini 100% pullaringizni qaytarib beradi. Juventus Ronaldoni qanchaga sotmoqchi? Cristiano Ronaldo yozgi transferlar davrida Juventusni tark etishi mumkin. Sport mediasi tarqatgan xabarga qaraganda, turinliklar 2022-yilda shartnomasi tugaydigan 36 yoshli portugaliyalik futbolchini sotish orqali ma'lum miqdorda pul ishlab olishni rejalashtirmoqda. Keksa senior rahbariyati Ronaldoning transferini 60 million yevroga baholamoqda. Aytish kerakki, Cristianoning ketishi Juventusning moliyaviy holatiga ham ancha ijobiy ta'sir qiladi. Boisi Ronaldoning ayni damdagi yillik maoshi 54 million yevroni tashkil etadi. Ronaldo joriy mavsum A seriyada jami 22 o'yinda maydonga tushdi va raqiblari darvozasiga 20 ta gol urishga erishdi. Bruno Miudagi so'nggi 11 o'yinda 11 ochko ishladi. Manchester United Yevropa Ligasining nimchorak finalda Milan bilan durang qayd etdi. Ushbu uchrashuvda Amad Diallo'ning kiritgan goliga portugaliyalik yarim himoyachi assist bo'ldi. Uning havolati boshirgan to'pini 18 yoshli futbolchi boshi bilan darvozaga kiritdi. Shu orqali 26 yoshli portugaliyalik futbolchi mankuniyaliklar tarkibidagi so'nggi 11 o'yinda gol plus pas tizimida 11 ochko ishladi, ya'ni 7 ta gol va 4 ta pas. De Xea Miudan ketsa. Taniqli manbaning ta'kidlashicha, agar De Xea jamoani tark etsa, Manchester United yozda boshqa darvozabon olib keladi. Den Henderson hali klubda birinchi raqamli darvozabon hisoblanmaydi. Manchester United darvozabonlar Gianluigi Donnarumma va Yan Oblikka qiziqish bildirmoqda. Shuningdek, Miu Lille darvozaboni Mike Maignan'ning xizmatlariga ham befarq emas. Ayni paytda De Xea ta'tilda. Uning o'rni Den Henderson mankuniyaliklar darvozasini qo'riqlamoqda va yaxshi harakat qilmoqda. Messi Inter Miami safiga o'tmoqchi, ammo Cadena Ser xabariga ko'ra Messining otasi Jorge argentinalikning Paris jamoasiga ko'chib o'tishini muhokama qilishni rejalashtirgan edi. Ammo Joan Laportaning Barcelona prezidentlik saylovlarida g'alaba qozongani sababli ushbu uchrashuv bekor qilindi. Shuning uchun Messi endi kataloniyaliklarning yangi takliflarini tinglashga tayyor. Qayd etilishicha, Messi hozir qanday qaror qabul qilmasin, 2 yildan so'ng u David Beckhamning Inter Miami klubi safiga o'tadi. Beckham va Messi shunga kelishgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Biz bilan o'ynashni xohlagan Yaponiya o'ziga boshqa raqib topdi. Mart oyida O'zbekiston terma jamoasi safarda Yaponiya bilan o'ynashi mumkin edi. Jahon chempionati 2022 saralash bosqichida Yaponiya terma jamoasi joy olgan guruhda Tojikiston bilan Qirg'iziston bor. Shu bois yaponiyaliklar hududiy jihatdan bu ikki davlatga yaqin jamoa bilan o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazishni maqsad qilgandi. Natijada ular O'zbekistonga taklif bilan chiqishdi va o'yin shu oyda Tokioda bo'lib o'tishi kerak edi. Biroq bizga yetib kelgan ma'lumotlarga ko'ra Vadim Abramov Yaponiyaga borishni rad qilgan. Shu bois katta ehtimol bilan FIFA kunlarida Toshkentda Iroq terma jamoasiga qarshi o'rtoqlik uchrashuvi o'tkazamiz. Yaponiya esa o'ziga boshqa raqib topdi. Ular 25 mart kuni Janubiy Koreya bilan o'ynaydigan bo'lishdi. Uchrashuv Yokogama stadionida bo'lib o'tishi ko'zda tutilgan. Vadim Abramov bunyodkor kiyim almashtirish xonasida. O'tgan yilning 28-noyabr kuni UEFA ijroiya qo'mitasi milliy terma jamoa bosh murabbiyi parallel klubdagi faoliyatini davom ettirmasligi lozim degan qarorga kelgandi.
ammo bu Vadim Abramovga ko'p ham ta'sir qilgani yo'q. Biz uning Bunyodkorning o'rtoqlik uchrashuvlarida futbolchilarga ko'rsatma berayotgani masalasiga to'xtalib, uni suratlari bilan namoyish qilgandik. Shunga qaramay Vadim Abramov Superliga ilk turda baribir Bunyodkor kiyim almashtirish xonasi atrofida paydo bo'ldi. Holat albatta o'z PFL komissarining e'tibordan chetda qolmadi. Xo'sh, komissar buni o'z raportida qayd etadimi yoki yo'qmi? Umuman olganda Shuhrat Maqsudovning klubda haqiqiy bosh murabbiy ekaniga ishonish qiyin. Jamoani mavsumga Marat Miftaxuddinov tayyorlaganda, chempionat boshlanishiga juda oz qolganda Maqsudov bosh murabbiy sifatida tanishtirildi. Maradona o'ldirilgan Argentinada futbolchining yaqinlari namoyishga chiqdi. Argentinada Diego Armando Maradonaning muxlislari va oila a'zolari afsonaviy futbolchining o'limi sabablarini surishtirishni talab qilib miting o'tkazdi. Yuzlab namoyishchilar Argentina poytaxti Buenos Airesning markazida bunyod etilgan zamonaviy yodgorlik obeliskda to'plandi. Namoyishchilar Maradonaning o'ldirilganini da'vo qilmoqda va jinoyat aybdorlarini javobgarlikka tortishni talab qilmoqda. Aksiyada futbolchining kichik o'g'li Diego Fernando Maradona, qizlari Dalma va Janina, sobiq rafiqasi Claudio Villafani ham ishtirok etgan. Ma'lumot uchun argentinalik futbolchi Diego Armando Maradona o'tgan yili 25 noyabrda 60 yoshda vafot etgandi. Argentina ommaviy axborot vositalariga ko'ra Maradona Buenos Aires provinsiyasining Tigray shahrida yurak va o'pka muammolari tufayli vafot etgan. Bruno Fernandes: Ronaldo yoki o'zi Yevropa Chempionlar Ligasini yutishga qodir emas. Cristiano futbol tarixidagi eng yorqin futbolchilardan biri, uning mentaliteti esa ushbu sport turi bilan shug'ullanadiganlarni ilhomlantiradi. Ronaldo ko'pini yutdi, ammo hech kim yolg'iz yuta olmaydi. Uning Juventusga o'tishi Turinda Chempionlar Ligasida g'olib bo'lish uchun ajoyib umidlarni berganini tushunaman. Biroq bir futbolchi emas, balki butun jamoa yutqazadi, deydi Fernandes. Odil Ahmedovni Rossiyada kutishyapti. Yevropa futbolini yoritishga ixtisoslashgan Yevrofutbol.ru sayti qishki transferlar vaqtida Rossiya chempionatiga qaytarilgan Quincy Promes va Salomon Rondondan keyin yana rus klublarini kuchaytirishi mumkin bo'lgan ayni paytda jamoasiz hisoblangan bir necha mashhur futbolchilar ro'yxatini tuzib chiqdi. Niderlandiyalik yarim himoyachi Promes Spartakdagi ikkinchi uchrashuvda yo'q gol urdi. Xuddi shu natijani venesuelalik hujumchi Randon CSKA'da ko'rsatdi. Sayt ijodkorlari o'z vaqtida Rossiya futbolida yuqori darajada o'ynagan va hozir jamoasiz yurgan legionerlar ro'yxatiga Nigeriyalik Ahmad Musa, Yaponiyalik Kisuki Honda, Senegallik Umar Niasse, Braziliyalik Fernando va Giuliano, Argentinalik Ezekiel Garay, O'zbekistonlik Odil Ahmedovni kiritgan. Yevrofutbol sayti mutaxassislari Odil Ahmedovga quyidagicha ta'rif berdi. Xitoy futbolining yana bir asiri o'zbekistonlik tayanch yarim himoyachisi Anjiva Krasnodarda o'ynagan davrida o'zini eng yaxshi jihatlarini ko'rsata olgan. U Rossiyada 150 dan ortiq uchrashuvda maydonga tushgan va eng ishonchli futbolchilardan biri sifatida e'tirof etilgan. Odil Ahmedov Xitoyda ham Shanghai CPG jamoasida braziliyalik yulduzlar Xalk va Oskar bilan birga zo'r o'yin ko'rsatdi. U yerda o'zbek legioneri boshlang'ich tarkibning asosiy figuralaridan biri bo'ldi. Tianjindagi qisqa muddatga ijaraga yuborilgan Odil Ahmedov Xitoy futbolidagi islohotlar ortidan erkin agent maqomini olgan ko'p sonli legionerlardan biriga aylandi. Shunisi aniqki, endi xitoyliklar bu futbolchi uchun ham katta maosh to'lay olmaydi. O'zbekiston klublarining ham imkoniyati cheklangan. Shu bois Ahmedov ham Rossiyaga qaytish haqida o'ylab ko'rishida mantiq yo'q emas. Odil Ahmedov 2006-2011 yillarda Paxtakor sharafini himoya qilib, milliy chempionatimizda 102 ta uchrashuvda 16 ta gol urgan.